بچه سلام، خوبین؟ متاسفانه من خوب سلام برادرلر، یخشی مسیزلر؟ افسوس که منین اخوالم یخشی ایماز، همان استمام بار. کوب خیل داری چیپ من، انشاءالله ایش بیراده. انشاءالله. انترنت ده اشبو ویدیوسنی چاب قلگاندن ایک کن اوتب شفاکار مهدی بریجی وفات ایتده. من ابو ایال شفاکار هم آلمدن اوتگن، او قولیگه آسماسو اولنگندن کین هم شده دوام ایتگنده. Ironda koronavirusga qarshi kurasha turib o'nlab shifokorlar, tibbiyot xodimlari hayotdan ko'z yumishdi. Hukumat ularni shahid deb ataydi. Mamlakatdan ma'lumot olish o'ta mushkul, ammo ijtimoiy tarmoqlarda shifokorlar bir xil hikoyalarni so'zlashmoqda. Xodimlarimiz bu yerda hayotlarini xatarga otishmoqda. Kerakli tibbiy ashyolar yo'q. Kiyimlarimizga qarang. Qanday xatarli deydi ulardan biri. Tibbiyot xodimlari oddiy plastik xaltalar bilan himoyalanishmoqda. Odamlar bizga mana bu himoya vositalarini olib kelishdi, ammo bizga mikroblarni tozalaydigan suyuqliklar, himoyalovchi kiyim bosh kerak. Hozir egnimizdagilarning sifati bir martalik kiyimlardan ham yomon. Boshqa joylarda bo'lgani kabi bu yerda ham shifokorlar hayot mamot qarorlarini olishmoqda. Shifoxona ko'proq narigi dunyoga darichaga o'xshaydi. Bu juda og'riqli. Shu qadar ko'p odam o'lmoqdaki, bir marta jonlantirish bo'limiga kirdingizmi, orqaga yo'l yo'q. Sun'iy nafas beruvchi uskunalar yetishmayapti. Yoshlar va qarilar o'rtasida tanlov qilishga majburmiz. Ko'plab ko'chma shifoxonalar tashkil etilganiga qaramay, Eron inqiroz bilan hisoblashishni uddalay olmayotgani tanqid qilinadi. Hukumat esa Amerika jazo choralari katta to'siq bo'layotganini aytadi. Mana bu shifokorlar holdan toyishgan. Kerakli jihozlarga ham ega emaslar. Ammo bemorlarning ruhini ko'tarishga urinishmoqda.